Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanal kuzatuvchilari. Ikki этаж под ключ holatda hovli sotib olgan ekan. Kvadrat ham 330 kvadrat bo'ladi. Uyimiz tayyor, to'g'ri kelib yasaladi. Ko'rib turganlar, yurtdoshlar, tayyor ko'chada, to'g'ri asfaltdan uyga kirib kelasizlar. Shu do'rimizda xonadonni ko'rib chiqamiz. Eni ham enli joyimiz 10 metrlar bor. Bu yerdan yana garajga tushib ketadi. Yer ellar навес qilingan bo'ladi. Oyna eshiklarimiz yana yaxshisidan qo'yilgan. Ellarimiz tiyashga bo'lib turibdi. Ko'cha eshiklarimiz ham yana ikkala eshikdan qo'yilgan ekan. Birgalikda ko'rib dans chiqamiz. Bismillah. Lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsak, yurtdoshlar, Chakka baliqxona ko'chasida bo'ladi. Yangi G'ayipota masjidga qarab kelaverishingizda chap qo'lingizdagi ko'chalarda. Kim ma'qul bo'lsa, bemalol aloqa chiqinglar, aytib ko'rsatamiz. Esa birgalikda tushuntirib tanishtirib boramiz. Kirganimizdan keng dalan, e'tibor beramiz. В общем, gap yo'q. 330 kvadrat bo'ladi. Потолок lar shunday bilan chiroyli tuzatilgan. Kirganimizdan chap qo'limizda yana ikkinchi chiqib ketamiz, zinamiz. Hamma yer обой dan chiqib turibdi, oyoq teramiz yog'och pol bo'ladi. Uyimiz baland. Bu yon tarafimizda yana girish qismi. Умывальник larimiz tashalgan. Kirgandan berimiz отопление miz qo'yib turibdi. Avtomatlarimiz qo'yilgan. Esa bir yon chetdan tushuntirib boraveramiz, yurtdoshlar. Bu yon tarafimizda yana zal tushgan. E'tibor beramiz. Hamma yer обой dan chiqib turibdi. Bu yerda konditsionerlarimiz ham bor. Потолок larimiz натяжной, lyustrasini ega bo'ladi. В общем, gap yo'q, uyimizda keng. Shunday hovli joy so'rab yegan yurtdoshlarimizni bilashib qo'yinglar. Xudo xohlasa, joyli bo'lsalar bizdan xursandmiz. Kanalimizdan ko'rib. Bismillah. Bu yon tarafimizda yana bir xonasi. Xonamizni oynalari hammasi ko'chaga qaragan. Hech qanaqa oyna yo'q. Потолок larimiz yana натяжной. Яркий обой lar bilan ishlangan. Bu yerda санузел, eshigimiz arpa eshiklardan qo'yilgan. E'tibor beramiz. Bu yerda yana потолок larimiz натяжной. Kafeldan chiqib turibdi. Уголок katta vannalar qo'yilgan. Vanna tualet joyimiz bir yerda joylashgan. Gaz, suv, свет dan muammosi, yurtdoshlar, полный счётчик larimiz qo'yilib ishlab turgan yer. Yon tarafimizda кухня. Кухня mizda e'tibor beramiz, oyoq telarimiz ham mana kafel ekan. Qora свет kafellardan urilganlar. Обой bilan ishlangan потолок larimiz ham, yana стена miz ham. Aristonimiz bor. Bu yerda yana кухонный mebel qo'yib beraverasizlar. Уже fartuqlarimiz ham tayyor. Gaz to'sishamiz, yana suv to'sishamiz, kanalizatsiya hammasi ulanib turibdi. Eshiklarimiz qarshi eshik. Yaxshi eshikdan qo'yilgan. Yon tarafimizda yana bog' qismi. Chiqqanimizdan bu yerda yana o'tiradigan yer qo'yibdilar, supa навес qilingan yana. Agarda vaj boqaman desangizlar ham, yurtdoshlar, bemalol bu yoqda yana vaj boqsangizlar bo'ladi. Yoziq tualetimiz ham bor yana. Bu yerda agarda kishi qurilish yasaysangizlar ham, yana tegi beton quyilgan ekan. Yonboshda ход i bor, yurtdoshlar. Bu yerdan tushib ketasizlar, to'g'ri eshikning oldina chiqadi garajdan. Vaj boqaman desangizlar, ertaga bir mol masalan qo'y birov qiziqishi mumkin, boqsangizlar to'g'ri garajdan o'tiraverasizlar. Uyimiz enli. Adashmasam 10 metr bor enini, 330 kvadrat. Kelgan yerlarimiz ham keng tushgan yana. Odamlar nasibasini sinab qolamiz, yurtdoshlar. Zinalarimiz ham yana yaxshi tuzatilgan. Mahkam, в общем, gap yo'q, jiqirdi sas ham yo'q. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Laklanib turibdi yana. Hamma yer обой dan chiqqan bo'ladi. Uyimizni bir do'shab berib yashaydigan, xudo xohlasa. Qaranglar. Bu yerdan потолок larimiz ham chiroyli tuzatilgan, lyustralarga ega. В общем, chiroyli, gap yo'q. Shuni koridor tushgan. Tepasida 3 xonasi bor. Bu yerda yana bir xonasi tushgan. Обой dan chiqib turibdi. Потолок larimiz натяжной, lyustrasini ega. Ikkinchi этаж dan oyoq tegamiz, hamma yer yog'och pol. Eshiklarimiz yana qarshi eshikdan qo'yilgan. Bu yerimizda ulug' zal tushgan. Xonamiz yurt turishlar, yurtdoshlar, в общем, zo'r tushgan, keng, baland uyimiz. Og'anamlar nasibasi sinab qolamiz. Bu yerimizda yana bir xonasi bor. Ko'rib o'tganlaringiz, yurtdoshlar. Xonamiz oynasi hammasi ko'chaga qaragan. Ichana qaragan oyna yo'q. Bahosini keladigan bo'lsak, buni 330 kvadrat 930 million. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasiz. Sotiladigan uylaringiz bo'lsa, bemalol telefonga sotishda yordam beramiz. Bu Husinboy uja kanali. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.